Assalomu alaykum. Diabet davosi bormikan deb muxlislar bu kanalga kirishdi. Mana biz har safar o'sha tuzalgan odamlar bilan intervyuni havola qilamiz-da. O'zingizda bo'lgan narsani aytib bering bizga. Qachon diabet bo'ldi? Keyin qanaqa davolandingiz? Hozir qanaqasiz? Diabet bo'lganimni bahorda bilib qoldim. Bahorda bildim. Bu narsani bu qanaqa bo'ldi? Men o'zi keyin buni bilib qoldim. Shu Coviddan kelib saqir bo'lishayotgandi. Keyin o'zim shirinlik xo'riydim ham. Yeb yurardim. Ko'proq yeganman, ham bu narsa hisobiga ham stress bo'lgan hisoblanamga. Shu bahorda menda og'ziq qurishlari, holsizlik, chanqoqlik, tez charchab qolishlari bo'ldi. Tekshirtirganimda saharim baland chiqdi. Bir 10 chiqdi o'shanda. Poliklinikaga borgandim. Ishi bo'yicha keyin poliklinikani bularni bergan davolanish metodini ko'rib, menga endi yoqmadi. To'g'risi, ular shirinlik beradigan narsasi bor ekan, chunki meva boshqa narsalar. Keyin men sizni internetdan topdim. Topganimizda ham qanaqa onamni topdilar, chunki onamda ham saqir edilar. Topdilar-da, sizga men Xudoga shukur keldim, mana o'sha bahorda kelgan bo'lsa, bahorda kelib, mana o'sha paytda sizda boshlangan payti analizlarimda 705 bilan 800 chiqqan bo'lsa, Xudoga shukur hozirgi paytda saqir tushadigan dori ichmaydigan holatimda o'sha 6 oy bo'lgan muddat bo'lsa ham yaxshi mana 507 yil turib 5 chiqdi. 507. 507. Xo'p, demak 6 oydan beri qand pasaytiradigan preparatni ichmayapsiz, to'g'rimi? Mana shu period ichida sizni oyizlardagi, xolangizlardagi diabetni ham kuzatib berdi. Xolamda ham. Хорошо. Demak, o'sha oilaviy formasi bo'lsa ham, ya'ni naslda bor bo'lsa ham yordam bersa bo'ladi, agar to'g'ri topib davolasa. Rahmat sizga. Tabrikingizda sog' bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bu diabetni davolash kanali. Qandli diabetning ikkinchi turi bilan xastalangan bemorlarni davolab, keyin isboti bilan o'sha bemorlarning o'zi bilan bo'lgan suhbatni havola qiladigan yagona kanal. Xush kelibsizlar. Demak, bugun koronavirus haqida gaplashamiz. Yana gaplashamiz shu temada. Bu haqida temalar, videolar ko'p edi. Kanalga o'tib, shu boshqa videolarni ham ko'rishingizdan chiqmasin. Bitta joyda gapirilgan gaplar ikkinchi joyda gapirilmasligi mumkin. Demak, koronavirusdan keyin juda ko'p odamlarda oldin diabet bo'lmagan bo'lsa ham, keyin koronavirusdan keyin tuzalgandan keyin qondagi qand miqdori oshib ketadi. Davo vaqtini o'zida mana deksametazon qo'lini olganda yoki o'sha stress bo'lib qo'rqqanida, koronavirus bo'lib yotganida yoki bo'lganidan keyin o'sha qondagi qand miqdori oshyapti. Demak, 3-4 xil mexanizm bo'yicha o'sha qondagi qand miqdorini oshirish mumkin koronavirus o'sha paytida, kasallangan paytda. Demak, bugun bu haqida gaplashmaymiz, lekin bitta narsa aytmoqchiman. Agar moyilligi bo'lsa, naslida diabet bo'lsa, ortiqcha vazn bo'lsa, mana ko'p shirinliklar iste'mol qiladigan, noto'g'ri ovqatlanadigan odam bo'lsa, ularni o'sha koronavirus infeksiyasi paytida pnevmoniya bo'ladimi yoki boshqa bir o'sha kasallik paytida qondagi qand miqdorining oshib ketishi xavfi yuqori. Demak, endi bu asosiy savol, mana koronavirusdan keyingi diabet tuzaladimi deb so'rashadi, menga telefon qilishadi. Koronavirus bo'lib qoldim, pnevmoniya bo'lgandim, diabet bo'lib qoldim, endi tuzalamanmi deb. Oddiy diabet bemorlardan ko'ra bunaqa bemorlar 2 marta oson tuzaladi. Ko'pchiligida mana shu kanaldagi bemorlarning o'zi bo'lishi mumkin, ular tuzalib bo'lgan bo'lishi mumkin yoki boshqa koronavirus bo'lib kelib tuzalib ketgan bemorlar bu videoni ko'rishi mumkin. Demak, o'zidan o'zi tuzalib qolgan bemorlar bo'lishi mumkin. Demak, koronavirusdan keyingi diabet oson davolanadi, uni davolash oson. O'zimning tajribamdan kelib chiqib aytaman. Misol uchun, qandli diabet bilan kasal bo'lib yurgan bemor kelsa, bizga uni qondagi qandini tushirish, tuzatish uchun ko'proq vaqt ketadi. Koronavirusdan keyingi infeksiyadan keyin kelib chiqqan diabetni davolash oson, uni tezroq tuzaladi. Ba'zida umuman dori ishlatmasdan, qondagi qandni tushiradigan dori, insulin ishlatmasdan davolasa bo'ladi. Demak, mana bu bemorimiz ham mana 6 koronavirus bo'lganda diabet kelib chiqdi. Mana hozir 6 oydan beri tuzaldi. O'sha 6 oydan oldin tuzalib bo'lgan. Hozir mana bugungi saqiri och qoringa 551, ovqatdan keyingisi 610. Demak,
kechirasizlar, u undan oldingi qandagi qand ekan, mana bugun 18-oktyabrdagisi och qoringa 5, ovqatdan keyin 4,5 chiqadi. Demak, bu bemor 6 oydan beri qondagi qandni tushiradigan preparatlarni ishlatmayapti. Tuzalib bo'lgan, koronavirus 6 oy oldin bo'ldi. Endi tuzaldi. Qo'rqmanglar, koronavirusdan keyin agar diabet bo'lib qolsanglar, buni davolash oson. Faqat o'sha sababini aniqlab, oshqozon osti bezi sekretsiyasini tekshirib, insulin rezistentligi sabab bo'lgan, qondagi qandni oshishiga sabab bo'lgan narsani, faktorni aniqlab, analizlardan keyin davo yozsa bo'ladi. E'tiboringlar uchun rahmat. Keyin mana bu non haqidagi o'tgan safar non yeyish mumkin emas degan video chiqarildi. Juda ham ko'p savollar bo'lyapti. Qora bo'lka yesa bo'ladimi? Yo'q, yeb bo'lmaydi. Keyin yana so'ralayotgan narsa, juda ham qiziq narsa. Mana bitta savol so'raldi, spirtli mahsulotlar ichsa bo'ladimi? Yo'q, ichib bo'lmaydi, mumkin emas. Kim qaysi vrach sizlarga spirtni ichishga ruxsat bergan bo'lsa, demak o'zi ichadigan vrach o'sha ta'mi bor, ya'ni spirtli sovg'a qilish yoki spirtli siz bilan birga ichish, ayniqsa viloyatlarda o'sha bemor o'zi bilan o'tirib ichib o'tirishadi. Mumkin emas, spirtli ichimlik ichish mumkin emas. U 2 xil, 3 xil mexanizm bo'yicha qondagi qandni oshishiga olib keladi. Qondagi qandni tushishiga emas, oshishiga olib keladi. Umuman mumkin emas, zarar bo'ladi. Endi yana bitta narsa ko'rsatmoqchiman sizlarga. Mana bu bemorimiz, hozir ko'rsataman. Bu 5-6 oy avval tuzalgandi. Demak, biza buni mana qarang, bemor kommentariyasini o'qib beraman-da sizlarga. Demak, bemor undan bo'lgan mahsulot yemaganimga 5 oy bo'ldi deyapti. Demak, u paytlarda biz hali nonga ruxsat berardik. Non temasi juda ham nozik. Demak, non yemaslikka chaqiraman sizlarni. Non yemanglar. Bemor aytayapti, undan bo'lgan mahsulotni yemaganimga 5 oy bo'ldi deyapti. Bemor o'sha tuzalib bo'lgan bemor. Qora non ham yemadim deyapti. Qaranglar, och qoringa 5 yutur, ovqatdan keyin 5 yutur. Demak, respublika bo'yicha bemorlar mana keyingisi och qoringa 5-6, ovqatdan keyin 600. Demak, respublika bo'yicha qondagi qandi bor bemorlar ham dori ichasizlar, ham insulin olasizlar, ham sahriylar baland, ham yildan yilga aholilar og'irlashyapti. Mana shu imkoniyat borligida davolanish kerak. Berilayotgan tavsiyalarga amal qilish kerak. Non yemaslik kerak, parhez qilish kerak, parhez, yurish kerak. Insulin rezistentlik holatiga sabab bo'luvchi faktorlarni aniqlab davolash kerak. E'tiboringlar uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zinglarni ehtiyot qilinglar. Hurmatli muxlislar, juda ham ko'p adres xatda, ish kunlari, telefon nomeringlarni beringlar deb so'rashadi. Mana qaranglar. Mana bu klinikani manzili. Toshkentda Navoiy ko'chasi 21-B uy. Mo'ljal inkassatsiya birlashmasi yoki Alisher Navoiy muzeyi yoki Panorama kinoteatri. Orientir o'sha joy. Demak, ish kunlari dushanbadan shanbagacha, faqat yakshanba kuni dam olamiz. Mana bu vrachchi nomeri. Telefon qilish kerak. Telefon ko'tarilmasa, Telegram orqali murojaat qilsa bo'ladi. Demak, mana shu joyni skrinshot qilib saqlanib qo'yinglar. Ham vrachchi nomeri bor, ham ish kunlari, ham manzil bor. Mana bu 71-200-03-23 bu klinikaning nomeri. O'tga telefon qilib ham manzil haqida, yana boshqa o'zinglarni qiziqtirgan savollar haqida javob olishinglar mumkin.